Qadrli do'stlar, bugun sizlarga yangi domni birinchi qavatidan 36 kvadrat metrdan iborat bo'lgan, azizlar, bir xonali kvartirani ko'rsatib o'tamiz. Коробка holatidagi. Ko'rib turganingiz, bu yerlardan magazinlardan hech qanday muammosi yo'q. Marshrut 7 marshrut o'tadi. Bu tarafda Urdu universiteti Darital bo'ladi, hurmatli o'rtoqlar. Ajoyib bir местоположение da joylashgan. Bu yoqqa kelsangizlar, городской больница, shahar роддом, azizlar, tug'ruqxonasi bo'ladi. Bu yerda yana Qirg'iz Yaponiya o'ngga kelsangizlar, azizlar, Manservis, chapga kelsangizlar, to'g'ri dehqon bozoriga borsangiz bo'ladi. Shahrimizni ajoyib bir место si, azizlar. Zo'r место lardan Ninja Club'ning yaqinlaringizda videoni ulashib qo'yinglar. Biza orqali kelib joy olsalar foydamiz degandan xursand bo'lamiz. Biz sizlar uchun hamisha xizmatdamiz, hurmatli vatandoshlar. Endi sizlar bilan kvartiramizni ko'rib o'tsak. Qadrli yurtdoshlar va do'stlar, bugun sizlar, azizlar, birinchi qavatdan shahrimizning eng ajoyib место si Darital Urdu universitetining yaqin yerida, azizlar, bir xonali 36 kvadrat metrlik kvartiramizni ko'rsatib o'tamiz. Yangi domda bo'ladi, azizlar, ishlar ham damir ishlangan, mustahkamidan qo'yiladi. Bismillah deb giramiz. Коробка holatda bo'ladi. Kvartiramizni, azizlar, narxi ham ajoyib narxda 260 million so'm qo'yib beramiz. Pishgan g'ishtdan qurilgan yangi dom, azizlar. Pishgan g'ishtdan, blokdan emas, sho'rlarni alohida e'tibor qilib o'tasizlar. Oyoq kiyimlarni стяжка, yonida санузел i, oshxonasi, asosiy xona joyi bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Прихожий zonasi ham o'rtacha kattalikda, elektr montajlari qilingan, полный ning suvoqdan chiqib turibdi. Bu yerda elektrik avtomatlarning место si bo'ladi. Asosiy xona joyidan boshlayveramiz. Sizlar 3,560 kattalikda bozlar. Aynalar katta aynalardan qo'yilgan, hurmatli vatandoshlar. Ajoyib joy ekan, azizlar. Narx ham ajoyib narxda, hurmatli vatandoshlar. Bu yerda санузел qismi bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, azizlar, to'g'ri olib, azizlar, remontni boshlab berasizlar. Kanalizatsiya kelgan. Azizlar, suv gap turibdi. So'q suv vodoprovodlar. Bu yoqda oshxona qismi bo'ladi. Kanalizatsiya montajlari qilingan, дымоход joylari. Remontga tayyor, ajoyib 260 million so'm. Yana yangi domni birinchi qavatida Darital universitetiga yaqin bo'ladi. Hamma yeri o'ng'ayli. Bog'cha deysizmi, maktab deysizmi, transportlar, restoran, kafe, bozorlar, hamma yerda. Hurmatli vatandoshlar. Bozor ham, azizlar, пешком gina borsangiz bo'ladi, bilasizlar, Qirg'iz bo'yidan to'g'ri kasalab chiqaverasizlar. Ham kiyim do'konlar deysizmi, hamma yeri o'ng'ayli, hurmatli vatandoshlar. Akbar Oshning yonginasida yangi domni birinchi qavatida bir xonali 260 million so'mga e'tiboringizni havola qilyapmiz, azizlar. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga layk bosib qo'yish esdan chiqmasin, hurmatli vatandoshlar. Azizlar, hammaga sog'lik, omonlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha qolamiz.